Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz bugun Farg'ona viloyati Yazyovon tumanidamiz. Yazyovon qo'y bozorida xohlasa sizlarga qo'limizdan kelgancha chiroyli qila qo'chqorlarimiz narxlarini ko'rsatib beramiz. Bozorimiz narxlarini. Videoda xato kamchiliklarimiz bo'lsa uzr so'raymiz. Kanalimizda mehmon akalar obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmalarini bosib o'tsangiz, biz yangi chiqarayotgan videolarimiz sizlar birinchilardan bo'lib ko'rib turishga muvaffaq bo'lasizlar akalar. Xo'p, haftaning kuniga bugun chorshanba 1-mart sanasiga bu videolarni tayinladik. Bo'lmasa biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum. Bular nech puldan ekan? Hormilar. 4 milliondan kami bor. 4 dan kami. Bozorimiz savdo berdimi? 3.5. Aha. Bular 3.5 ekan akalar. Bular 4 dan kami bor. Aha. Savdo berdim bozorimiz. Nech pul? 3.5 berishdi. Mashinga 3 million 500 ming so'm berishdi akamiz. Bermabdi. Telefon nomerini qo'yamizmi qizga? Nechchi nomerim? 91lik. 675. 2198. Bunisi ham yaxshi ekan akalar. Bular qo'zisi ham bor ichida. Qo'zi mana ikkitasi qo'zi. Ikkitasi qo'zi. Bular 2 yoshga o'tibdi akalar. Xo'p, hurmatli obunachilar, qo'chqorimiz qaray. Bozorimiz savdo berdimi? Assalomu alaykum. Savdo bo'ldi. Nech pulga bermadingiz? 4.5. 4.5 ga. Dumbasini qaranglar, dumbalari ham yaxshi qo'chqorimiz 2 yoshga o'tgan-a bu? 3 yoshar. Ha, 3 yoshar-a? Hali 4 yoshar yetishib bilmayapti. Telefon nomerini qo'yamizmi qiziqqanlarga? Mayli. Nechchi nomerimiz? 94lik 214 2088 2088. Xudo xohlasa bu agarda hozir chetda sotilib ketsa yana bormi qo'ylar uyda? Aloqaga chiqsa xudo xohlasa. Xo'p bo'ladi aka. Xo'p, qo'chqorlarimiz yana qo'chqorlardan ko'rsatib o'taylik. Aka savdo berishyaptimi? Assalomu alaykum. Savdo berishyaptimi? Nech pulga bermadingiz? 4 ga. 4 millionga mashhur qo'chqorimiz berilmayapti akalar. Katta qo'chqorlarimiz tomonidan hozir videolarimizni boshlab oldik. Xudo xohlasa. Xo'p, kichikroqlardan so'rashganga. Nech pul aytyapsiz aka bunga? Nech pul aytyapsiz narxini? Narxini nech pul aytyaptimi? 3 kam bor-a. Savdo berishdan? 27 savdosi bo'lyapti ekan akalar. Olamizmi? Qo'chqorimiz. Xo'p. Sekin mash tomonimizdan. Xo'p, katta qo'chqorlarimiz sonidan sekin ko'rsatib o'taveramiz. Aka nech pul aytyapsiz qo'chqorimizga? 5.5. Savdo berishdan bozorimiz? 4.5 ga bermadingiz. Xo'p, qo'chqorimiz bo'ylari ham novcha ekan, jonivorni qaranglar. 4.5 ga akamiz bermabdilar bozorimizda. 5.5 aytyapsizmi aka? 5.5 kam bor ekan. 4 yoshmi yo 2 yoshmi aka? 4 yosh. Xo'p. Sekin qo'chqorlarimizdan sizlarga ko'rsatib o'tiramiz. Bu kimdan ekan bilmaysizlar? Bu nechi pul bo'libdi aka? 24 bo'ldi. 2 million 400 ming so'm bo'libdi akalar. Qo'chqorimiz yoshi 2 yosh ekan akalar. Bular sotilaveradimi qiziqqanga? Nomerimiz nechchi? 95lik. 95lik. 075. 075. 2692. Qulaqlari ham ajoyib ekan akalar. Jonavor. Yaxshi qo'chqorimiz ekan. Foyda berilsa sotiladi xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, yana qo'chqorlarimizdan ko'rsatib o'tyapsiz. Aka, nech pul aytyapsiz bunga? 3.5 bo'lgan. 3.5 savdo berishdimi aka? Nech pulga berdi? 29 ga bermadilar akamiz. Yaxshi semirgan qo'chqorimiz ekan. O'zingiz boqqanmisiz? Jonivorni qaranglar, yaxshi semirgan qo'chqorimiz ekan. 2 million 900 ming so'mga berilmadi. 2 yoshga o'tganmi aka? Yo'q, qo'zi. Hali qo'zi, yana boqadigan qo'chqorimiz ekan. Yana boqsiz boqadigan. Bizniki Jaloliddin o'zi aka, YouTube'da. Aha. Jaloliddin o'z. Boqadigan qo'chqorlarimiz. Tovur nech pul bo'lyapti? Assalomu alaykum. Nech pul aytyapsiz bunga? Shani sheriklar. 22 2200 ming so'm savdo bo'layapti ekan akalar. 2200 ga berilmayapti ekan. Qo'chqorimiz nech pul aka? Assalomu alaykum. Turaver aka. Nech pul aka? 3 million deyapsiz, kami bor. 3 aytyaptilar, kam bor. Savdo berishdimi aka? 2300, 2400 so'rashdi. Aha, bergani yo'q aka. 2300 ming so'm, 2400 ming savdo berilyapti akalar bozorimizda. Boqadigan narsaga yana. Hozir eti o'zi yemayib turgan ekan aka. Yaxshi o'ziram. Eti yemayib turgan ekan akalar. Qiziqqanlar nomer qo'yib qo'yiladimi aka? 90lik. 581. 14-16. Xudo xohlasa agar bu sotilib ketsa yana qo'chqorlar bormi aka, topiladimi? Topiladi xudo xohlasa. Xo'p akalar, bozorimizni joylashuvlarini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Xudo xohlasa o'ta bemalol foydalanib, agar bozorimiz yoqsa kelishingiz mumkin bo'ladi. Bular nech pul aytyapti aka? Buni 49. Bermadingiz-a? 4 million 900 ga jupini. Qo'chqorlar. Xo'p, etlari bularimiz ham yemayib turgan qo'chqorlarimiz. Yana boqsiz o'ziga oladigan holatdagi qo'chqorlarimiz. 4 million 900 berilmayapti akalar. Nech pul beriladingiz aka? Nech pul beriladingiz bunga?
Cüpünü al. Cüpünü aldı ki alıyla dizi. Üçten bu sağlıyla diyetliyle gəmiz. Yaxşı koç kollarımıza gən. Hurmatli obunachilar, yana koç kollarımıza bilir. Narxi necha puldan ekan? Bular uchun 78 million 8 million, 7 million 900 savdosi bo'lyapti. Akamiz bermayapti ekanlar. Yoshlar 2 yoshga o'tganmi aka? 2 yoshga o'tgan. Xudo xolasa. Boqaman deganlar, uchov bitta joyga olaman degan ekanlarimizga. Xo'p, akalar, hozir uzoqroqdan ko'rsata olmaymiz, sababi ichkari tiqqan joydamiz. Shuning uchun qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tyapmiz. Telefon nomer qo'yib qo'yladim aka, qiziqqanlar. Necha nomerimiz? 90. 90lik. 160 0380 0380 boshqa qo'chqonlardan ham topib beraveradi, xohlaysiz. Ha. Agar mabodo Trivesin taroziga qo'yib beradigan xonasi bormi sizda yoki yo'qmi? Beraveramiz. Ha, el qatori qilib beraveradi. Xohlaysiz, xo'p bo'ladi. Xo'p, uzoq odamni ko'rsatib qo'yamiz. 3 o'g'ini 7 million 9 8 million savdosi bo'layotgan ekan. Xo'p, mana qo'chqonlarimizni endi semizlarimiz tomonga sekin o'tib oldik. Bular nech bilan aytilyapti? 3dan kam bora. 3 milliondan kam bor ekan. Yaxshi qochqonlarimiz ekan jonivorlar. 3dan jupiga 6 bering deyapti akalarimiz. Hurmatli obunachilar, yana katta qochqonlarimizdan ko'rsatib o'tyapmiz. 4.5 dan baho aytilyapti. Kami bor ekan, lekin yaxshi semirgan qochqonlarimiz ekan jonivorlar. Xo'p, mana ham qochqonlarimiz. Ko'rinib juda chiroyli qochqonlarimiz ekan. Assalomu alaykum, nech bilan aytilyapti aka? 3.5 dan deyilyapmiz. Aha, kam bor. 3.5 dan kam bor. Hozir bu yerda savdo qilishyaptimi aka? Nech pul? 33. 33 dan berishyapti. 3.300 ming so'mdan savdosi bo'lyapti. Ularda imkon bo'lsa ko'rsatamiz. Ularda 3.5 dan kam bor, xudo xolasa. Bu bitta kattani o'ziga nech pul aka? 5 kam. 5 kam bor. Ketdi. Xo'p, mana jonivorlarni qaralar. Aka, qiziqqanlar telefon nomer qo'yib qo'yamizmi? Qiziqqanlar nomer qo'yamizmi? 99lik. 003 2962 aka, 67 ekan jonim. Jonivorlar zo'r narsalar ekan, xohlasa. Hurmatli obunachilar, 3 milliondan baho aytilyapti. Kam bor bozorimizda savdo berishdimi qo'chqonlarimizga, to'g'a? 2.5. Nech pul? 12.5. 3tasinimi yo 4tasini? Ha, 5tasini 12.5 savdosi bo'pti. Akalarimiz berishmayapti. Boqadigan qo'chqonlarimiz ekan akalar. Rosa yemga tayyorlaridan. Hurmatli obunachilar, baraka bo'ldi. Uchovi boqadigan akalarimizga, ash qo'chqonlarimizni olib boqsalaring juda yaxshi qo'chqonlarimizga. Xo'p, endi boqadigan qo'chqonlarimiz tomonga o'tib oldik. Sizlarga sekin qo'chqonlarimizni ko'rsatib o'taveramiz akalar. Bular nechi puldan bular aka? 2.5 dan o'tib beriladi. Bularni uchovini nechi pul bo'ldi dedingiz aka? 69 bo'ldi. Xudo xolasa, foydasi berib sotilaveradi. Xudo xolasa. Hozir orqasiga o'tib ko'rsatib beramiz. Ular bo'ladigan nech pul qilib berasiz? 24 dan. Xo'p. Mana. Hurmatli obunachilar, 69 bo'libdi uchovi. Mana shu qochqonlarimiz. Taroziga trivesini qo'yib berasiz, qo'yib beraverasizmi aka? Nech puldan qilib beriladi? El qatori qilib beriladi. 7 million olyapman men. Xo'p. Telefon nomerlarini aytib qo'ysangiz aka? 90lik. 90lik. 775. 775. 8190. 8190. Xo'p, bu olganlari semiz ekan, rosa boqadigan ekan-a? Qur'on aytasiz. Qur'on aytgacha tayyor bo'ling, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, yana sizlarga qo'chqonlarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Boqadigan tomonimizdan qo'chqonlar. Nari yoqqa ham o'tib ko'rsatsangiz, bular nechi bilan aytilyapti? 3dan deyilyapti. 3dan aytilyapti, kam bor. Xo'p, triveslar necha kilo bor bularda? 55-57 atrofida. Telefon nomerlari necha aka? 91lik. 91lik. 671. 93-94 akalar. Boqadiganlari ham bor, holatiga qarab. Aka, bular nech bilan aytilyapti? Assalomu alaykum. Bular aka, 2.5dan kami bor. 2.5dan kami bor. Mashinada agar taroziga so'rashsa, taroziga nech puldan qo'yib beriladi aka? 46 mingdan qo'yib beriladi. Telefon nomerlari necha aka? 93lik. 323. 42-40 akalar. Xo'p, xo'p bo'ladi. Qachon bo'lsa aloqaga ko'rar ekansizlar akalar. Akalar, yana qo'chqonlarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Boqadigan holatdagi qo'chqonlarimiz qayerdan o'tgansiz aka? Qirg'izistondan olib tushganlar ekanmiz. Nechta qoldi bu yerda bozorda aka? 11 dona qoldi. 11ta bo'shatishga necha pul qilib berasiz? 2.200 dan. Xo'p, trivesari 50 kilodan o'tadigani bormi? 50 kilo atrofi. Jivoyni nech pul qilib berasiz aka?
Jivoyin taroziga. 93lik 987 11-22 44 ming so'mdan taroziga daha xohlasa kelishtirib beradilar Qirg'izistondan olib o'tgan ekanlar. Kamiz qochqonlarimiz, boqadigan qochqonlarimizdan.